Assalomu alaykum do'stlar. Sizlarga Ravshanbek Xoniyos. Bugun sizlar bilan biz musofirchilikdan keyin Rossiya, Qozog'iston, Koreya, Turkiyadan kelib vataniga qaytgandan keyin nima bilan shug'ullanish haqida gaplashamiz. Bizga juda ham ko'p savollar berilyapti. Aka, nima bilan shug'ullansam bo'ladi? Nima qilsam bo'ladi? Men boshqa davlatdaman. Topishim yaxshi. Lekin vatanimni, ota-onamni, oilamni sog'indim. Lekin men bilmayapman nima bilan shug'ullanishim. Qanday maslahat berishimiz mumkin? Birinchi maslahat: bekor vaqtinglarni ketkazmanglar. Hozir sizlar chet elda bo'lib turib 8 soat, 12 soat, 14 soat ishlashinglar mumkin. Baribir sizlarda bir kunda yarim soat vaqt topilsa, demak 7 kunda 3,5 soat bo'lar ekan, to'g'rimi? Bir haftada 4 haftaga ko'paytiringlar, 12-15 soat bilim olishga. Nima uchun? Chunki sizlar birinchi navbatda prava olishinglar kerak. Moshinaga o'tirishdan oldin prava keyin moshinaga o'tirishinglar kerak. Bu birinchi yo'l. Boshqa yo'l bormi? Bor. Prava olmasdan moshinaga o'tiringlar, haydashni boshlanglar. Lekin tayyor bo'linglar. Stolbaga yoki gaishnikka o'xshab shu pravanglarni oldirasiz yoki stolbaga urilasiz. Yaxshi. Agar sizlar keyingi safar turadigan bo'lsanglar. Bu ham yaxshi. Lekin ko'proq xarajat qilishinglarga to'g'ri keladi. Yo'qotasizlar. Agar sizlar undan keyin yana tura oladigan bo'lsanglar, demak to'g'ri harakat qilganinglar. Agar tura olmasanglar, demak bo'ldi, shu bilan biznes tugaydi. Bu birinchi maslahat. Ikkinchi: bitta daftar olinglar. Qog'oz bilan yozib chiqinglar. O'zingizlarni mahoratinglarni, qo'lingizlarda nima ish keladi? Masalan, siz hozir balki siz qo'yni yaxshi so'yarsiz. Men so'yamayman. Balki siz rasm chizishingiz mumkin. Balki siz qanaqadir qurilish bo'yicha ishlashingiz mumkin. Men qilmagan narsani siz bilishingiz mumkin. Demak, siz o'zingizni plus tomonlaringizni yozib chiqingda, aniqlang yaxshilik tomon va qarang, shu sohada, yo'nalishda talab bormi? Bor. Talab bor bo'lsa, demak siz o'sha talabni shu odamlarga muammolarini yechib, odamlarga yordam berishni harakatini boshlashinglar kerak. Talabni yopishinglar kerak. Talabdan bosh kelib chiqinglar kerak. Biznes ochaman, firma ochaman demasa, talab. Bu biznes agar ochadigan bo'lsanglar. Demak, yana bir marta takrorlayapman, sizda ana ikkita bino bor. Qaysi birini tanlash bu ixtiyor o'zingizda. Bu bino xususiy biznes 5 etajlik bino. Bu boshqa kompaniya, davlat korxonada 5 etajli bino. Sizlar birinchi etajdan boshlaysizlar, yo bu binoda, yo bu binoda o'sishni. Kelinglar birinchi variantni ko'rib chiqaylik. Boshqa kompaniyada ishni boshlashinglarda kim bo'lib ishlashingiz mumkin? Eng pastki должностьga boringlar. Eng pastki qanaqadir vazifaga. Mana masalan taklif qilganda kim bo'lib ishlaysan deganim aytgan. Eng past rabochiy bo'lsa, rabochiy ishlayman. Nima uchun? Chunki siz hamma texnologiyalarni ishlab chiqarishdami, sotuvdami, hammasini o'rganasizlar va o'sib borasizlar. Birinchi. Ikkinchi, 8 soat ishlayotgan bo'lsanglar, sizga 8 soatga pul to'layotgan bo'lsa, 10 soat ishlanglar. Ortiqcha qadam bosishdan qo'rqmanglar. Uchinchi maslahat: yolg'on gapirmanglar. Aytdinglarmi? Bajaringlar. So'zda turinglar, labzinglar bo'lsin. To'rtinchi, o'zinglarni ayamanglar. O'zinglarni bilaman yaxshi ko'rishinglar, lekin ayamanglar. Mana bu demak sizni rahbar ertaga ko'radi. Chunki har bitta ishchiga biz nazorat qilamiz. Nazorat qilib qarab turadi. Qanaqa odam ekan bu? Nima qanday ishlayotgan ekan? Sizda bitta mijoz bo'ladi. Eng asosiy mijoz sizda bu kim? Rahbar. Shuning sizga pul to'layotgan bu rahbar. Demak, siz ko'proq ishlashinglar kerak. Agar siz bu korxonaga boradigan bo'lsanglar. Farqi yo'q, qaysi korxonaga borasizlar. Xususiy biznesgami, davlat korxonagami. Eng pastda ishdan boshlanglar. Agar sizlar xususiy biznes ochmoqchi bo'lsanglar, demak
Nishon topishinglar kerak. Nishon topish juda ham qiyin do'stlar. Qaranglar, talab. Nimaga talab bor? Agar siz biznes ochmoqchi bo'lsanglar, men sizga tavsiya qilarim, sotuvdan boshlanglar, sotishni o'rganinglar. Va bitta korxonaga ishga kiringlar, sotish bo'yicha. Sotishni o'rganib, asta-sekin, qadama-qadam, 2 ta dona, 4 ta dona, 8 ta dona, 12 ta, 15 ta, undan keyin biznes firmani ochinglar. Chunki siz ertaga firma ochganinglardan keyin rahbar bo'lasizlarmi? Biznesning egasi bo'lasizlarmi? Sizlar baribir sotishni bilishinglar kerak. Chunki hamma sotuvlar sizning bo'yningizda bo'ladi. Rahbar har doim sotuv bilan shug'ullanishi kerak. Pul va sotuvlar rahbarning qo'lida bo'ladi. Mana bu xususiy biznesdir. Undan keyin marhamat, biznes ochgandan keyin daromadlarni oshirish bo'yicha sistemani yo'lga qo'yish, 4-etajga chiqish, 5-etajga chiqish bo'yicha marhamat, kelinglar, biz maslahat beramiz, yordam beramiz. Lekin siz 1-etajdan boshlashinglar kerak. Shuning uchun tanlanglar do'stlar. Sizlar aytishinglar mumkin, aka ish yo'q-ku. Ish bor. Juda ham ish ko'p. Mutaxassislar yo'q do'stlar. Shu ishni vazifani bajaradigan mutaxassislar yo'q. Talabga javob beradigan odamlar yo'q. Mana hozir ko'pchilik odamlarni bilaman, yaxshi mutaxassisning o'zi yo'q. Shuning uchun sizlar birinchi navbatda mahoratinglarga e'tibor beringlar. Biliminglarni oshiringlar. Tafakkuringlarni o'zgartiringlar. Kasbinglarga ega bo'linglar bitta kasbga. Slesar bo'ladimi, santexnik bo'ladimi, toker bo'ladimi, plotnik bo'ladimi, duradgor bo'lasizlarmi, quruvchi bo'lasizlarmi, mutaxassis bo'linglar. Va o'shandagina sizlarga talab bo'ladi. Sizlarni biz izlab, qidirib, ularga pul to'lashimizga tayyor bo'lamiz. Nechta odam mana uyimda ishladi. Nechtasini biz taklif qildik. Ko'plari yaxshi odamlar, lekin ishlashni bilmaydi, sotishni bilmaydi, ketgandan keyin xabar ham olmaydi, ko'p ishlari birak boshqatdan qilishga to'g'ri keladi. Shuning uchun unaqa bo'lmasligi uchun albatta sizlar sotishni to'g'ri, o'zingizlarni mehnatinglarni to'g'ri sotishni o'rganishinglar kerak. Bitta odamga sizlar yaxshilik qilib, bitta odam voy zo'r ekan deb ana qiladigan 100 ta odamga aytadi. Lekin bitta odamga sizlar uyni remont qilganinglardami, xizmat ko'rsatganinglardami, noto'g'ri ish olib boradigan bo'lsanglar, xafa qiladigan bo'lsanglar, norozilik qilib pulinglar ko'proq olib ketgan bo'lsanglar, 1000 ta odamga aytadi. Shuning uchun shu narsaga e'tibor beringlar. Albatta bu narsani o'rganinglar, bilim olinglar va undan keyin harakat qilinglar. Bu mening tavsiyalarim do'stlar. Men qanday qilardim? Mana shunday qilardim. Birinchi navbatda men o'qirdim, ustoz topardim shu sohada. Keyin biznesni boshqarishni o'rganardim. Agar bu xususiy biznesga boradigan bo'lsam, agar bu korxonaga boradigan bo'lsam, bu yerda ustoz topardimda o'rganardim. Shu kasbga ega bo'lib, yaxshi professional bo'lib, yo'llarni topib, aniqlab, keyin xususiy biznesga o'tardim. Mana bu mening maslahatlarim. Salomat bo'linglar do'stlar. Sizlarga Ravshan Mehmoniyaz. Ko'rishguncha xayr.